Ey nafs, aytchi menga, nelarga buncha yonasan? Shod emas, ma'yusdirsan, go'yoki bir g'amxonasan. Shuncha yonding dunyo kezib, vaqting o'tdi rizq g'amida. Asl ishing qolib ketib, ro'yo bilan ovvorasan. Kel ey nafsim, kelishaylik, biz yuraylik bir yo'ldan. Yurak chindan rohat istar, kel kulaylik ko'ngildan. Chalg'imagin bu hiylakor shaytonning hiylasiga. Men charchadim, qo'ygin nafsim, kel yuraylik haq yo'ldan. Senga quloq solib qancha jonni qiynab el kezdim. Goh ma'siyat botqog'iga botdim yo unda suzdim. Ko'z ko'rmadi yoki qalb bilolmadim ne sabab. Xushu nedir, ne muhabbat, unutdim yoki bezdim. Ruhda iymon, nafsda isyon, qolgaymiz arosatda. Iymon ustun bo'lsin tanda, o'tirsin ibodatda. Qur'on bo'lsin qalb shifosi, so'ng obod ikki dunyosi. Tavbaki nafs pokligi, vaqt o'tsin itoatda. Kel nafsim, kelishaylik, o'lim kelib qolmasdan. Jonimga kafolat yo'q, uyg'on o'yga tolmasdan. Oldimda hisob kuni, har kun o'zing hisob qil. Bugun o'nglan mahsharda nadomatda qolmasdan. Haromga ko'z tikmaylik, zinodan uzoq bo'lib. Birov haqqin yemaylik, hisobin og'ir bilib. O'zgani g'iybat qilib, gunoh zimmangga olma. Iymon salomat bo'lsin, Allohga oshiq bo'lib. Bu she'rni fi sabilillah, jannatni va Allohni jamolini ravo ko'rgan insoningizga Alloh uchun yuborib qo'ying. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.